Assalomu alaykum. Ma'lumotlar bazasi kanaliga xush kelibsiz. Bugun e'tiboringizga g'aroyib bir voqeani so'zlab beramiz. Butun hayotni o'zgartirib yuborgan choy puli. Ishga otlanayotib, bizning bugungi qahramonimiz Melissa aynan shu kunda uning pul bilan bog'liq barcha muammolari barham topishini o'ylamagan bo'lishi aniq. Soch va soqol chiqaradi. Sarda muxtaror. 2 oyda 15 kilo ozish. 2 oyda 10 kilo semiray. Soch savda muxtaror internet magazinida. Qorlarni yo'qotib press qiling. Oyoq terlashi va tanadagi tuklarni yo'qotish. Soch savda muxtaror internet magazinida. Oq bo, qora bo, sariyob, ajinlarni ketkazadi. Soch savda muxtaror internet magazinida. Biroq yakunda barchasi shunday ko'rinish oldi. Tibbiyot sohasida ta'lim olib, bo'sh vaqtida ofitsiantlik qilib pul ishlab topadigan talaba qiz restorandagi o'zining galdagi navbatchiligidan so'ng tibbiyot maktabidagi barcha to'lovlarni amalga oshirib, ma'lum bir muddatga umuman pul haqida o'ylamaslikni xayoliga ham keltirmagan bo'lishi turgan gap. O'sha kuni u olgan choy puli deyarli 20 ming dollardan ziyodroq edi. Melissa Meyner Amerika Qo'shma Shtatlarining Pensilvaniya shtatida istiqomat qiladi. Melissa tibbiyot maktabida tahsil olib, o'zining bo'sh vaqtida Garrisburgda joylashgan Pensilvaniya Peachtree restoranida ofitsiant bo'lib ishlaydi. Mazkur restoranda Melissa mana bir necha yildan buyon ishlab keladi. Va o'zining doimiy mijozlari haqida yetarlicha ma'lumotga ega. Va o'sha kuni aynan shunday insonlardan biri ushbu restoranga tashrif buyurdi. Ya'ni yoshi ulug' qariya janob Benjamin Olivayan. Ushbu qariyaning e'tirofiga ko'ra, u mazkur restoranga qariyb 5 yildan buyon muntazam tashrif buyurib keladi. O'z mijoziga xizmat ko'rsatgan Melissa u bilan biroz dildan suhbatlashdi. Umuman olganda, Melissa tanish mijozlar bilan tez-tez suhbatlashishni yoqtirardi. Shu bois gap orasida Melissa ushbu insonga o'zining moliyaviy qiyinchiliklari haqida so'zlab berdi. Xususan, tibbiyot maktabida o'qish uchun to'lanish kerak bo'lgan pul bilan bog'liq muammo haqida gapirdi. Uning so'zlarini diqqat bilan tinglagan Benjamin, agar unda haqiqatdan ham pul bilan bog'liq muammo yuzaga kelgan bo'lsa, u holda unga yordam berishi mumkinligini va bundan benihoya xursand bo'lishini qizga yetkazdi. "Yordam bermoqchimisiz?" dedi qiz. Va u aslida nimani nazarda tutganligini oxirigacha yaxshi tushunmadi. O'sha paytda Melissa qarshisida turgan ushbu qariya yirik saxovat peshi inson hamda homiyligini va uning moliyaviy imkoniyatlari vaqti-vaqti bilan saxovat ko'rsatib turish uchun yo'l berishini mutlaqo tasavvur qila olmasdi. Shunday qilib, 2-chi jahon urushi faxriy sanalgan janob Olivayan shu kungacha bir qator jiddiy xayriya ishlarida ishtirok etishga ulgurganda, shu jumladan ilm-fan, san'at hamda ta'lim rivoji uchun millionlab dollarlarni sarflagandi. Qolaversa, tibbiy muassasalarni qo'llab-quvvatlash hamda ularga ko'maklashish maqsadida katta pullarni xayriya fondi hisob raqamlariga o'tkazib bergandi. Shuning uchun ushbu insonning hurmati juda ham baland edi. Ammo afsuski, o'sha paytda Melissa u haqida hech nima bilmasdi. Aynan shu tufayli unchalik ham tanish bo'lmagan insonning yordamini rad etishga shoshildi. Biroq Benjamin qattiq turib oldi va chorasiz qolgan Melissa uning yordamini qabul qildi. Qariya bergan pul miqdori keyinchalik matbuot uni choy puli deb atadi. Ancha salmoqli bo'lib chiqdi. Ushbu saxovat peshi inson deyarli Melissaning qolgan o'quv jarayonini to'lab berganda. Gap bu yerda eng kamida 20 ming dollar haqida bormoqda. Keyinchalik ushbu insonning ishidan minnatdor bo'lgan Melissa jurnalistlarga to'lov cheki bo'yicha Benjamin o'sha kuni atigi bir necha dollar to'laganligini, biroq u qoldirib ketgan choy puli bir necha ming dollarga teng bo'lganligini so'zlab berdi. Bundan tashqari,
Benjaminning unga yordam berganligi ishsiz yo'qolib ketmasligiga Melissaning ishonchi komil ekanligini ham ta'kidlab o'tdi. Boisi, u insonlarga yordam berish uchun hamshira bo'lib ishlashni o'z oldiga maqsad qilib qo'ygandi. Bu esa yaxshilik g'oyib bo'lmasdan aylanib yuraverishini bildiradi. Bizda hozircha shular edi. Xayr, salomat bo'ling. Butun Rossiya va O'zbekistondagi eng ishonchli sayt sofsavdo.ru sizga o'z xizmatlarini tavsiya qiladi. 2-4 oy ichida erkaklik ramzi, soqol hamda erkaklar va ayollarda soch chiqarish, 1 oyda kejalarni yo'qotib 8 kg'dan 15 kg'gacha semirish, 1-2 oyda 7 kg'dan 12 kg'gacha ozish, 1 oyda qorinlarni yo'qotib press chiqarish. Ekranda ko'rib turganlaringiz mahsulotlarimizdan foyda ko'rgan o'zbeklar. E'tibor bering, agar mahsulotdan aytilgan vaqtda foyda ko'rmasangiz, pullaringiz 100% qaytarib beriladi. Mahsulotlar Moskva, Sankt-Peterburg va Toshkentda 1 soatda olib kelib beriladi. Telefon qiling yoki Telegramda yozing.